Sevimli telekanalı, sevimli teleloyiha Zirapcha. Sog'inilgan onlarda ko'rib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Zirapchada final. Yubilyar mavsum qanday yakun topadi? Bu mavsumda nafaqat qizlarimiz, balki men ham askarlikka qaytdim. Ko'z yoshlar, kutilmagan holatlar. Loyihadan kimlar rozi va kimda qanday e'tirozlar? Men afsuslanmayman Zirapchadan qochib ketganim uchun. Rayhon opa sizga medal berish kerak. O'tgi usidir, bizlar shunaqa baxtliman. Bundan qonab-qonab odam bo'laverasiz. Zirapcha 5-chi mavsum finali. Yangi yil premyerasi 3 yanvar oqshomida. 5-chi mavsum final. Sevimli telekanali.